14 dan o'tib beramiz deyapti. Istarasi bor, yeb ichishlari joyida. Написание larda yozib qo'yamiz. Bunisi ikkinchisi. Aka, bunisi nechi narx so'rayapsiz? 19 deyapmiz. 19. Ozgina kami bor. Kami bor, yeb ichishlari joyida. Ishtahalari yaxshi moldi. Описание nomerlarini qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasiz. Molimizni 17 qilishibdi, akamiz icha picha qo'shilsa beraveramiz deyishyapti. Yeb ichishlari yaxshi, ishtahalari joyida. Oqtepa mol bo'lsa 10 kunga to'g'ri garantiya qilib beraman deyapti akalar. Yeb ichish ishtahalariga to'g'ri javob deyapti. Endi boraman. Kichkinasini 7 million qildi. 7 million. Bozor qilibdi mana shu molimizni. Oqtepa mol bozori. Yeb ichishlari joyida, ishtahalari bor. O'rtachalarni 8 milliondan qildi. 8 milliondan aytyapti aka. Qiziqqanlar so'raveradi, nomerlarini описание ga yozib qo'yaman akalar. Istarali, chiroyli mollar. So'raydi deyapti. Otikal Oqtepa bozori. 33 qilishibdi. Mol bozorda. Okay, let's go.